Hurmatli akalarim, mol talash qolmayapti. Hamma yoqda mol tanlashyapti. Hozir sigirlarni ham ko'rishyapti. Kelaverasizlar, hurmatli akalarim. Mollarni to'rt burchaklari. Xo'p, xo'p, tog'a. Velingantlari shu yerda. Kelaverasizlar, hurmatli akalarim. Sog'ib yuborish kerak buni, sog'ib yuborish kerak. Odilga ayting, shunda sog'ib yuborsin apparatni qilib, mana qo'yib yuboringlar. Assalomu alaykum. Hozir, hozir aka. Mana Arzonchi aka kanalda mana shunaqa dodalarini chiqarib beraveramiz, hurmatli akalar. Sog' salomat bo'linglar.